Yakkabog'dan Yusuf Polvon, Qamashidan Baxtiyor Polvonning jiyani Aziz Polvon 100 ming so'm. Xudo qoboligini bersin, hayda. Yaktaging almashtirib ol. Yaktaging yirtib qo'y. Mina uzr. Zotini bering. Mana buni 200 ming zotini bering. Yo, buni to'yxonadan qo'yganmiz o'zlari. 200 ming zotini. Hallo, hallo. Mana di. Yo, to'yxonadan qo'yganmiz aka buni. Olish o'zim 50 ming bo'ldim yonimda. Olish. Rustam Saidov. Bu bilan taras kim? Surxondaryolik bo'ya, ha. Hamdan palvon olib keldik, Zohid palvon qani? Zohid palvon, Hamdan palvon qani, nima? Ustiga qo'yayim manalarni. Palvonlarni ustiga qo'yayim, yuzini mana shu qo'ydi. Bu. O'bersin. Qanday qo'yayim? Yana shunday tushirsang halol aytaman. Endi og'ajon buni. Halol. Amin. Halol. Lola. Halol. Doston polvon g'alaba qozondi. Dost chiroqchilik Doston polvon xavf g'alaba qozondi 200 ming pulga. Bo'ldi. 50 ming ism sporimiz